Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Lekin sandiqlarni rasadxonaga olib kirish xavfli. Lahimga esa sig'mas. Bitta-yu bitta yo'l kitoblarni qoplarga solib, tor lahimdan jarlikka olib chiqish edi. Bir o'zi bu ishni udda qila olmaslikka aqli yetgan alaqushchi istar-istamas sirni Miram Chalabiga ochdi. Birgalashib kitob tanlashga kirishdilar. Qaysi kitobni qo'liga olmasin, uni qoldirishga ko'zi qiymas, nazarida har bir kitob, har bir qo'lyozma bebaho tuyular edi. Alaqushchi qo'lidagi asarni varaqlay-varaqlay, axiri og'ir xursinib joyiga qo'yishga majbur bo'lardi. Lekin navbat Movarounnahr donishlarining asarlariga kelganda chidab tura olmadi. Ustod eng mohir haddodlarga ko'chirtirib, ko'k, qizil, sariq so'xtiyondan jild yasattirgan bu og'ir, nodir kitoblarni qoldirishga vijdoni chidamadi. Donishlar donishi Abu Rayhon Beruniy Muhammad ibn Ahmad hazratlarining pushtirang ipak matoga o'ralgan Al-Qonun al-Mahsudiy, Mizonul Hikmat va Kitob us-Saydanasining o'zi bir qop bo'ldi. Shayxur Rais atalmish Abu Ali ibn Sino hazratlarining Kitobu Shifo, Kitobun Najoti esa bir qopga ham sig'madi. Ustodning ipak qog'ozlarga chizilgan jadvallari bilan hattotlar hali ko'chirib bitmagan risolalarini ham qopga solishning iloji bo'lmadi. Ularni qalin kimxobga o'rab, alohida ajratib qo'ydi. Kitoblar, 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 mana bo'lakcha ishlov berilib, qog'ozday mayinlashtirilgan, ohu terisiga ko'chirilgan ustodning suyukli risolasi Devoni lug'ati turk. Mana, jannat makon Qozizoda Rumiy o'z qo'li ila bitgan riyoziyoti. Malik Ushuaro atalmish Umar Xayyom hazratlarining zarhal jildlik nozik she'rlar majmuasi. Uning yonida esa allomalar sarboni Abu Abdullo Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy hazratlarining baxmalga o'ralgan Kitob al-Muhtasar fi Hisob al-Jabr val Muhobalasi. Ustod joniday suygan, qosh so'zlariga surtib o'qigan bu kitoblarni qanday tashlab ketadi? Erta bir kun bu kitoblar yo'q bo'lsa ustodga ne deb javob beradi? Alaqushchi tanlab olgan asarlar kutubxonadagi kitob va qo'lyozmalarning 10dan biricha ham kelmas, lekin shuning o'zi yo'q, 40 qopdan oshib ketdi. Ular oldin bu qoplarni birinchi oshyondagi quduqqa olib tushishdi. So'ng qo'llarida sham, zimiston qambar lahimdan jarlikka tashiy boshladilar. Kechqurun g'ara-shira qorong'ilikda boshlangan bu ish tun yarmidan oshganda bazo'r tugadi. Sal o'tmay sandiq ortilgan tuyalarni yetaklab Qalandar bilan Usta Temur Samarqandga kelib qolishdi. To'rtovlashib kitoblarni sandiqlarga joylashdi. Har bir sandiqqa 2.5-3 qopdan kitob ketdi. 16 sandiq kitobni 4 tuyaga ortib, ustiga quruq pichan bosishdi. Kitobning nechog'li og'ir bo'lishi ham shunda bilindi. 3-4 botmon yukni pisan qilmaydigan nortuyalar kitob to'la sandiqlar ostida og'ir tebranib, arang qo'zg'aldi. Mana, kechadan beri ular yo'lda. Bugun jilg'a bo'yidagi yong'oqzorga tuyalarni cho'ktirib qo'yib dam olishdi. Bu yerlarda odam siyrak bo'lsa ham, har ehtimolga qarshi kunduz yurishmadi. Movarounnahr boshiga qora kunlar tushdi. Hamma yoqda ayg'oqchi, hamma yoqda josus, ehtiyot shart. Yana 3-4 farsax masofani eson-omon o'tib, ajdar g'orga yetib olishsa bas. U yog'i xudo xohlasa, ishlari o'ngidan keladi. Alaqushchi ajdar g'orni bundan 15-16 yil muqaddam ko'rgan edi. Arxa rovini yaxshi ko'rgan Mirzo Ulug'bek 50 chog'li mahramlar bilan Urgut tog'lariga ovga chiqqan edi. Erta sahar arabiy arg'amoqlarga minib olgan navkarlar yugurik tozalarini ergashtirib tog'larga chiqib ketar va gala-gala arxarlarni qurshab olib soylarga haydab tushar, qo'llarida kamon, archa panasiga yashirinib olgan beklar va amirlar pana-panada turib
hurkak jonivorlarga o'qizishar, kechqurunlari esa otib olingan arxar go'shtidan tandir kaboblar pishirilar, ko'm-ko'k archazorlarga tikilgan ipak chodirlarda tong otguncha bazm qilishardi. Goho kamonkashlar yordamidagi ov joniga tekkan Mirzo Ulug'bek 3-4 ta eng yaqin do'stlarini ergashtirib tog'larga chiqib ketardi. Bir kun u ala qushchi bilan Amir Arslonga otlarni egarlab, ov anjomlarini shaylashni buyurdi. Aksiga olib o'sha kuni havo buzilgan, sovuq shamol ko'tarilgan edi. Lekin ertalabdan qovog'i ochilmay xomush yurgan Mirzo Ulug'bek toqqa chiqqach, peshonasidagi ajillari yozilib, labiga kulgi yugurdi. U oq qushday go'zal, oppoq arabiy arg'imog'ini choptirib, dam soylarni kechib o'tar, dam dovonlarga chiqib, ipakday mayin tovlangan o'rikzor va yong'oqzorlarga, hamon bahorgi latofatini yo'qotmagan yam-yashil yaylovlarga uzoq-uzoq tikilib qolar, lekin alilar yetib borishi bilan yana ot choptirib ketar, go'yo ov ham esidan chiqib, tabiatning fusunkor go'zalligiga maftun bo'lib qolganga o'xshardi. Baxtga qarshi, sal o'tmay ko'kdagi bulutlar quyuqlashib, yomg'ir savalay boshladi. Bir zumda tog' tosh orasida jilg'alar sharqiradi. Ali qushchi bilan Amir Arslon Mirzo Ulug'bekni quvib yetib, qaytishni maslahat qilishdi. Davlat panoh rozi bo'lib, otining jilovini orqaga burdi. Lekin xuddi shu payt so'qmoq bo'yidagi archazordan ikkita katta arxar otilib chiqdi-da, toshlarni sharaq-shuruq qilib, pastga qarab uchib ketdi. Buni ko'rgan Mirzo Ulug'bek arabiy arg'imoqiga achchiq qamchi bosdi. Ala qushchi o'ziga kelib, "To'xtang on hazratim" deguncha bo'lmadi. Mirzo Ulug'bek archazorga sho'ng'ib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Ala qushchi ham otiga qamchi bosdi. U ust boshi shalabbo bo'lib archazordan chiqqanida, Mirzo Ulug'bek pastda sharqirab oqayotgan soydan o'tib, ikkinchi qirning yon bag'rida ot choptirib borar, undan ancha oldinda ikkita arxarning shoxlari ko'zga chalanardi. Ala qushchi, "To'xtang, ustod, sel" deb baqirganicha jilg'alarni kechib, sharqirab oqayotgan soyga qarab ot choptirib ketdi. U bir lahzadayoq loyqalangan soy bo'yiga yetganida orqadan "Alauddin, Ali" deb chaqirgan tovush keldi. Lekin to'xtashning iloji bo'lmadi. Balandlikdan shamolda uchib tushgan asov ot zarb bilan o'zini toshqinga urdi. Allaqanday tosh va xarsanglarga urinib, qoqilib surinib bo'lsa ham soyning u yuziga o'tib oldi. Ali qushchi shundagina orqasiga o'girilib qaradi. Amir Arslon Tarxon soyning u yuzida ot o'ynatib turar, qora ayg'irini qamchilab, bir nima deb qichqirar, lekin zorlik shinab, osmonga sapchigan arg'imoq hayqirib oqayotgan asov selga betlay olmas edi. Amirning so'zini eshitishga fursat yo'q edi. Ala qushchi arxarlar yiqitib, yo'l solib o'tgan chakalakzordan ot choptirib ketdi. Yomg'ir tobora kuchaymoqda. Baland cho'qqilardan sharqirab oqib tushayotgan jilg'alardagi suv tobora ko'payib, hamma yoqni sel bosmoqda edi. Ahyon-ahyonda momaqaldiroq qaldirab, tog' cho'qqilari o'pirilib tushayotganday bo'lar, yashin chaqnab, borliq bir zum yorishardi-yu, yana qorong'ilashardi. Arxarlar qor ketmagan tik cho'qqilarga yo'l olgan, ular o'tgan joylarda singan shox-shabba qiyshayib, yotib qolgan yosh archa va irg'aylar ko'rinib turar, lekin ko'pikka tushgan arg'imoq tik cho'qqiga qarab chop olmas, sal o'tmasdanoq oqsoqlanib qolardi. Oldinda har biri gumbazday-gumbazday cho'ng qoyalar, g'adir-budur xarsang toshlar ko'rindi. Bir-birining ustiga qalashgan bu cho'ng qoyalar pastga qarab qiyshaygan, go'yo hozir ag'anab tushib hamma yoqni zeru zabar qiladiganday tuyulardi. Arxarlar bu qoyalar orasidan o'tsa o'tgandir. Lekin ustodchi, ala qushchi dir-dir titrab, yurolmay qolgan otadan tushib, ko'z ochirmas yomg'ir ostida qarshisidagi yuksak qoyani aylanib o'tdi. Qoyaning bir tomoni o'pirilib tushib, tubsiz o'pqon hosil qilgan edi. Ala qushchi hayron bo'lib to'xtadi. To'xtadi-yu, ungurda bir narsa qimirlayotganday tuyulib, jon holatda "Ustod!" deb qichqirib yubordi. Shu zahotiyoq qayerdandir yaqindan Mirzo Ulug'bekning xorg'in va quvonchli ovozi keldi.
Ala qushchi, azizim. Ovoz pastdagi ungurdan emas, qayerdandir yuqoridan kelardi. Ala qushchi ikki cho'ng tosh oralig'idan emaklab o'tib, birinchi qoyaning tepasida, qiyshayib qolgan xarsang tosh ostida, to'g'rirog'i qandaydir qorong'i ungurning og'zida turgan ustodni ko'rdi. Uning boshida qalpog'i yo'q, yalang bosh, oq tuyaning junidan to'kilgan chakmoni shalabbo, lekin ko'zlarida bo'lakcha bir hayrat porlardi. G'or dedi u, nechundir vahimali shivirlab. Hududsiz bir g'or ala qushchi. O'zingiz omonmisiz? Otingiz qayda, ustod? Yiqildi. Mirzo Ulug'bek pastdagi qorong'i o'pqonga ishora qildi. Beri yur, ali. Shu payt ust-ustiga yana chaqmoq chaqdi-yu, zim-ziyo g'or bir zumga yorishdi. G'orning og'zi tor bo'lsa ham ichi keng, qubbasimon edi. Kiramizmi? Dedi Mirzo Ulug'bek. Ala qushchi uning ovozidagi taraddudni sezib, g'orga birinchi bo'lib qadam qo'ydi. G'ordan par etib uchib chiqqan ko'k kaptarlar uni bir cho'chitib, pitir-pitir qilib osmonga parvoz qildi. Ko'zlar qorong'ilikka o'rgangach, g'orning qushlar uya quygan qubbasimon shifti, yerda sochilib yotgan eski uyalar, qushlar pati ko'rindi. Qirrali tosh top ala, o't yoqmoq kerak. Ala qushchi yerni paypaslab, ikkita qirrali tosh topdi. Mirzo Ulug'bek chakmonining qo'ltig'idan ozgina tivit yulib, pilik yasadi. Pilik o't olgach, uni quruq cho'plarga tutib, gulxan yoqishdi. Gulxan shulasida yaltiroq ko'k, qizg'ish toshlardan barpo bo'lgan g'or g'alati jilolanib, yarqirab ketdi. G'or chindan ham cheksiz. U sirli lahimday ungur bo'lib, toqqa kirib ketar edi. Ala qushchi ko'ylagini qilichiga bog'lab, mashal yasadi-da, ungurga kirdi. Ilon iziday egri-bugri bo'lib ketgan bu zimiston qambar lahim bo'ylab 15-20 qadamcha yurilgach, yo'lda yana bir ungur paydo bo'lib, pastda boshqa bir g'or ko'rindi. Ala qushchi xiyol ikkilanib turgach, belbog'ini yechib, bir uchini a'lo hazratlariga tutqazdi-da, bir uchidan o'zi ushlab ungurga tushdi. G'or chuqur emas edi. Ala qushchi ko'kragigacha osilib tushganda, oyog'i yerga tegdi. Bu g'or birinchisidan ham keng va baland bo'lib, devorlari Xitoy chinnisiday silliq, oppoq marmar bilan qoplangan edi. Lekin eng qizig'i, bu g'orning oxirida yana bir qorong'i tuynuk ko'rinar, yana sal yurilsa, uchinchi g'or paydo bo'lar edi. Ala qushchi unga ham o'tmoqchi edi, Mirzo Ulug'bek unamadi. Ular boshqa vaqt qaytib kelishga ahdlashib, orqaga qaytishdi. Lekin o'sha kechasi Samarqanddan noxush xabar keldi-yu, ular ovni tashlab Dorussaltanataga qaytishga majbur bo'lishdi. Bu voqea sodir bo'lganiga 15 yildan oshdi. Lekin tog' orasidagi bu sirli ungur uning esidan chiqmagan edi. Usta Temur Samarqandining G'orsimon kulbasiga kirishi bilan Ajdar g'or esiga tushgani ham shundan. Shak yo'q, bu nodir xazina Samarqandning o'zida yashirilsa ham bo'lardi, lekin ehtiyot shart. Butkul jahon donishmandlarining aql idroki mujassam bo'lgan bu noyob asarlar yomon ko'zdan yiroqroq turgani ma'qul. Eyvoh, nodon bidatchilar qo'lida bunday xazinalardan qanchasi zeru zabar bo'lgan. Rum va Qohira, Beypin va Bag'dod xazinalarida yig'ilgan ne-ne kitoblar, ne-ne aql durdonalari o'tga yoqilgan. Ha, bu xazina uchun Ajdar g'ordan yaxshi joy yo'q. Bu notinch kunlar o'tsin. Agar Haq taolo inoyat qilib, taxta Mirzo Ulug'bek o'zi qolsa, nur ustiga a'lo nur. Yo'q, taxtni shahzoda Muqim egallab, ish tanazzulga yuz tutsa, yaxshi zamonlar kelguncha bu kitoblar ona qursog'ida yotgan boladay xotirjam yotadi. Ish qilib ala qushchi adashib qolmag'ay. Yo'q, ala qushchi umrida bir ko'rgan joydan adashgan emas. Mana, o'sha kuz Mirzo Ulug'bek bilan ovga chiqqanda chodir qurib bir hafta turgan yaylov. Atrofi baland, qorli cho'qqilar bilan o'ralgan keng yaylov qandaydir bo'lakcha, ilohiy sukutga cho'mgan, faqat chigirtkalar chirillaydi. Yulduzlar aks etgan jilg'aning ohista shildirashi quloqqa chalinadi. Ha, xuddi o'sha yaylov. U anavi qaryon bag'riga qator ipak chodirlar tikilgan
pastga soy etagiga sog'imli oq biyalar bog'langan edi. Alaqushchi o'shanda ipak chodirlar tikilgan qaryon bag'ridan o'tarkan nechundir yuragi jiz etib, ko'ngli bir xil bo'lib ketdi. U mahal bilak kuchga, yurak qo'rga to'la, ilm va hayot ishqida yongan ma'sud yoshlik choqlari edi. El ulus osoyishta edi. Alaqushchi bilan Mirzo Ulug'bek hali ko'p ulug' ishlar qilish, ilm bobida ko'p nodir asarlar yaratish, ko'p kashfiyotlar bunyod etish niyatida edilar. Yillar ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi. O'sha iliq kuz kunlari, sokin, seryulduz kechalar ustod bilan mana shu adirlarda tanho aylanib chizgan rejalari, yoshlik orzularining yuzdan biri ham ro'yobga chiqmadi. Hayhot, shunday shafqatsiz, mehr muruvvatsiz ekan bu teskari dunyo. Alaqushchining esiga yana Salohiddin zargar tushib, yuragini alamli dud chulg'ab oldi. Ustoddan shuncha yaxshilik ko'rgan bu ota bolaning bunday kufrona ne'matli qilishi uni har eslaganida bir qiynar, istirobga solardi. Yolg'iz shu ota bola bo'lsa ham go'rga. Alaqushchi o'sha kuni Mavlona Muhiddinnikidan qaytayotib, yana bir mashhum voqeaning shohidi bo'ldi. Xayolan hamon Salohiddin zargar bilan bahslashib borayotgan Alaqushchi shohizinda qabristoniga yaqinlashganida kimsasiz tor ko'chalarning biridan yelkasiga xurjun tashlab, egniga quroq chopon kiyib olgan bir gado chiqib qoldi. Alaqushchi oldin unga e'tibor bermadi. Lekin gado shoshqaloqlik bilan orqaga tisarilganini ko'rib, beixtiyor to'xtadi. Gado ham istar-istamas to'xtadi-yu, qo'l qovushtirib g'alati ishshaydi. Mavlono Alaqushchi, assalomu alaykum. Tasanno, tasanno. Alaqushchi o'z ko'zlariga ishonmay angrayib qoldi. Egniga juldur chopon, boshiga piliklari to'zib, paxtasi chiqib ketgan eski taqiya kiygan bu gado Dorus saltanada nomi chiqqan shoir Mir Yusuf Xilvati edi. Sizga ne bo'ldi, birodari aziz? Mir Yusuf Xilvati ko'zlarini alang-jalang qilib yonveriga qarab oldi. Ehtiyot shart, Mavlono. Shahzoda-i Valiahd yolg'iz Mirzo Ulug'bekni emas, uning barcha muqarrablarini tazyiqqa olmoqchi mumkin. Kaminaning nasihatiga kiring. Faqir banda panada. Bu qiyomat qoyim bosilguncha shahardan chiqib g'aribona kun o'tkazib turmoq darkor. Mir Yusuf Xilvati shunday dedi-da, yelkasidagi xurjunini to'g'irlab, qarshidagi tor ko'chaga kirib ketdi. Alaqushchi uning orqasidan angrayib qarab qolarkan, shu yil bahorda bog' maydonida berilgan bir ziyofat esiga tushdi. Butun shahar ilm ahli, mashhur shoirlar, xonandayu sozandalar yig'ilgan bu bazmi Jamshidda Mir Yusuf Xilvati a'lo hazratlariga atalgan bir she'rni o'qib bergan edi. She'rning oxiri hamon esida. Bobongiz fath etib, shuhrat qozong'ay jumla dunyoni, bu olam ko'rmagay emdi, aningdek zoti a'loni. Padari pokingiz umrin nuri rahmatga to'ldirdi, olib shohista otiga Xoqonu Sayyid unvoni. Alarning shuhrati shoni muyassar o'lmagan garchi, vale buldam ko'rur sizda hamma Masihu Musoni. Boqingiz ko'kda yulduzlar haram ichra kanizlarday, Xoqonim ishqida yong'ay munavvar aylab osmonni. Hayhot, kuni kecha ustodning oyog'ini o'pib, unga she'rlar bag'ishlab yurgan bu shoir bugun uning tagidan taxt, qo'lidan hokimiyat ketishini sezib, o'z jonini asramoq payiga tushgandir. Xilvati yanglig' munofiqlar ko'p bo'lsa kerak kim, kecha enasi tillabibi yana keldi. Shahardagi vahimalardan so'zlab, uni bo'ynidan quchib, uzoq yig'ladi. Uni ham shahardan chiqib, biror joyda yashirinib turmoqqa da'vat etdi. Yalanib yolvordi. Mushtipar ona bilmaydiki, Alaqushchi Xilvati bo'lolmaydi. Ustodning boshiga qora kunlar tushganda Mavlona Muhiddinlar yanglig' undan yuz o'girib ketolmaydi. Vo ajabo, falakning gardishi bilan Mirzo Ulug'bek o'z taxtida qolsa, bu odamlar ne qilur? Hech narsa bo'lmaganday yana unga sajda qilurmi? Yo bunga vijdonlari yo'l bermasmi?
Alaqushchi bu o'ylardan yuragi o'rtanib, bo'g'ilib ketayotganday bo'ldi-yu, yana o'zidan kuldi. Nechun bu holga ajablanursen? Bu bevafolik bani odamning azaliy xususiyati emasmi? Bani odam aql idrok va ezgulikka emas, qilich va shamshirga, boylik va toju taxtga sodiq ekani senga ayon emasmi? Bu mashum haqiqatni ne-ne donishlar, shoiru fuzalo kuyinib aytmaganmi? Bunga aqling yetsa tag'in nechun kuyinasen, Mavlona Ali? Ali qushchi orqasiga qaray-qaray so'lga, o'sha yomg'irli kuz kuni arxar oviga chiqqan tog' cho'qqilariga burildi. Tong yaqinlashib qoldi chamasi, qarshidagi yuksak cho'qqining tepasi oqara boshladi. Go'yo artilganday yaltirab turgan bir parcha oy ustida nohit yulduzi porladi. Oy xiralashgan sayin nohit yulduzi ochilib, tobora yarqirab borardi. Qirlar balandlashgan sayin tuyalarning yurishi sekinlashib, bo'h-bo'hlari ko'paydi. Hali ajdar g'orga yaqinlashganda tuyalar yurolmay qolsa ehtimol. Unda sandiqlarni ikkita-ikkitadan eshaklarga ortib chiqishga to'g'ri keladi. Mana, o'shanda yomg'ir savalab qaytishga ahd qilgan joylari. Mana, arxarlar chiqib qochgan archazor. Ajabo, o'shandagi xushbo'y ko'm-ko'k archalarning bittasi ham yiqilmagan, bittasi ham qurimagan. O'shanda qanday bo'lsa, shunday turibdi. Go'yo 15 yil emas, 15 kun ham o'tmagan. Mana, soy ham ko'rindi. O'shanda Amir Arslon Tarxon ot soldirib o'tolmagan, ko'pirib, hayqirib oqqan soy yo'ldagi uzanday jildirab qolgan edi. Ali qushchining taxmini to'g'ri chiqdi. Soydan o'tib, tik cho'qqiga ko'tarilayotganda tuyalar bo'x-bo'xlab yurolmay qoldi. Ali qushchi to'xtab, eshakdan tushdi. Jimjit, na bir odam, na bir hayvon sharpasi eshitiladi. Faqat archa va irg'aylar ichida allaqanday qushchalarning sayrashi quloqqa chalinadi. Musaffo havo, archa, qizil zirk, shuvoq va yana qandaydir tog' giyohlarining nozik, xushbo'y hidiga to'la. Ali qushchi miram chalabiga qaradi. Ajdar g'orga keldik, bolam. Eshakdan tush, tuyalarni cho'ktir. Ajdar g'orni eshitgan miram chalabining ko'zlari alang-jalang bo'lib atrofiga qaradi. Ali qushchi tuyalarni cho'ktirib, qora changalga bog'ladi. So'ng tayyorlab qo'ygan piliklarini olib, to'p-to'p o'sgan irg'ay, archa va qizil zirklar orasidan tepadagi qat-qat xarsang toshlar tomon yo'l oldi. Miram chalabi hamon ko'zlari alang-jalang izma-iz borardi. Mana, o'shanda jala quyib turganda unga bahaybat ko'ringan cho'ng qoya toshlar. Inson umri qanchalik qisqa bo'lsa, tabiatning umri shunchalik boqiy ekan. Har biri gumbazday keladigan cho'ng qoyalar bundan 15 yil muqaddam qanday bo'lsa, shunday turibdi. Mana, dovulda Mirzo Ulug'bekning arabiy arg'imog'i yiqilib tushgan ungur. Ungurning tepasidagi qoya tosh orasida ajdarg'or. Ali qushchi nechundir yuragi gurs-gurs urib, qoyaga tirmashdi. Mana, qoyaning ustida vahimali qiyshayib turgan o'sha xarsang tosh. Toshning ostida tanish zimiston ungur. Ali qushchi qoya ustiga chiqishi bilan ungurdan yana o'shandagidek bir gala ko'k kaptar par etib chiqdi-yu, seskanib ketgan miram chalabi o'pqonning chetiga borib qoldi. Ali qushchi uning qo'lidan shap ushlab kulimsiradi. Qo'rqma bolam, nomi ajdar g'or bo'lsa-da, ajdari yo'q buning. Ali qushchi qo'lidagi tayoqqa o'ralgan mashalni yoqib, g'orga birinchi bo'lib kirdi. O'sha manzara. Devorlari yaltiroq ko'k qizil toshlardan iborat katta g'orning kovaklariga qushlar uya qo'ygan, yerda to'zg'igan patlar, qulab tushgan uyalar, tuxum siniqlari. Hatto ular yoqqan kichik gulxan kullari va qirrali toshlargacha o'z o'rnida yotardi. Ali qushchi qo'lidagi mashalni boshi uzra ko'tarib, g'orning tupkarisiga yurdi. Mana, zimiston lahim chapga burilib, pastda qora tuynuk ko'rindi. Tuynukka sandiq sig'adimi, yo'qmi? Sig'adi. Faqat turtib chiqqan tosh qirralarini sal chopish kerakdir. Ali qushchi qo'lini miram chalabiga berib, pastdagi ungurga tushdi. Xitoy chinnisiday silliq, oq marmardan barpo bo'lgan katta g'or ham o'zgarmagan. 15 yil muqaddam qanday bo'lsa, shunday turardi. Ha, sandiqlarni shu yerga joylashtirib, tuynuklarni xarsang tosh bilan yopib tashlash kerak. Ali qushchi yelkasidan tog' ag'darilganday yengil tortdi.
ular g'ordan qaytib chiqqanda vodiy kuz oftobiga g'arq bo'lgan, qizil zirkining qirmizi yaproqlari quyoshda olovday lang'illab yonar, yam-yashil archalar xuddi cho'milganday yashnab ketgan edi. Pastda, xarsangtoshlar orasidagi chakalakzorda cho'kib yotgan tuyalar tepadan xuddi g'alati qoyalarga o'xshardi. Maram Chalabi ko'zlarini katta ochib, ulug'vor tog'larga, tog' yon bag'rida ipakday mayin tovlangan och sariq o'rikzorlarga, go'yo yong'inga uchraganday lovullagan qizil zirk va qoraqan chakalakzorlarga hayrat bilan tikilib qoldi. Alaqushchi uning yelkasiga qo'lini qo'yib, "Inim," dedi hayajonlanib. "Bu g'aroyib ungurni Movaraunnahrda yolg'iz 3 kishi biladi. Biri Mirzo Ulug'bek, biri Faqir, biri sen." Ahli irfon sarvari Mirzo Ulug'bek butkul rubiy muskundan yig'dirgan eng nodir xazinasini ushbu yerga yashiramiz. Bu xazina bizga nasib etmasa, bo'lg'usi avlodlarimizga nasib etgay. Shu matlabda yaxshi zamonlar kelguncha bu g'or ulug' sir tutilgay. Bu sirni nayinki do'stu aqrobang, padari buzrukvoring ham bilmag'ay inim. Bu so'zimga yolg'iz Alloh taolo shohiddir. Dilingda Haq taologa tavajjuh aylab qasamiyot qil inim. Maram Chalabi qiblaga qaraganicha ko'zlarini yumib, lablari pichirlab qasamiyot o'qidi.